Salom TikTok, men sizlarga bitta zo'r xizmatni aytaman. Faqat videoni oxirigacha ko'rishlar to'g'ri keladi. Bu baxtli tasodif, biz buni rejalashtirmaganmiz. Mana bu dadajonim, bu meni o'g'lim. Men dadamdan 29 yosh kichkinaman, o'g'lim ham mendan 29 yosh kichkina. Men dadam ikkinchi farzandiman, o'g'lim ham mendan ikkinchi farzandim. Dadamning birinchi farzandi ham qiz bo'lgan. Meni ham birinchi farzandim qiz. Opam bilan meni o'rtamizda 5 yosh farq bor, o'g'lim bilan opasining o'rtasida ham 5 yosh farq bor. Men dadam tug'ilgan kuniga podarka bo'lganman, ya'ni 8-mayda tug'ilganman. Dadam ham 8-mayda tug'ilgan. O'g'lim ham men tug'ilgan kuniga podarka bo'lgan, 8-mayda tug'ilgan. Bugun dadam 60 yoshga kirdi. Duo qilib qo'yasizlar. Men 31 ga kirdim, o'g'lim 2 ga kirdi. Asl gaplar. Mana bugun Kelishdi beramiz. 10-may. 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 10